Barchaga qiziq va tushunishi sal qiyin bo'lgan mavzu donor akseptor bog'lanish. Donor akseptor bog'lanish taqsimlanmagan elektron juft va bo'sh orbital o'rtasida hosil bo'ladigan bog'lanishga donor akseptor bog'lanish deyiladi. Donor akseptor bog'lanishini ammonik kationida ko'ramiz. Ammonik kationida, demak, azot atomining elektron konfiguratsiyasini ko'radigan bo'lsak, oxirgi valent elektronlarning joylashishini qaraymiz. Oxirgi valent elektronlari S2, ya'ni 2s2 elektronlar juft holatda, 2p3 elektronlar esa tog' holatda joylashgan. Tog' holatdagi elektronlar bilan vodorod atomining 1s elektronlari o'rtasida o'zaro kovalent bog' hosil bo'ladi. Vodorod kationida bitta elektron yo'qotilganligi uchun, demak, uning yacheykasi bo'sh bo'ladi va shuni o'rtasida azot atomida juft 2s2 elektronlari o'rtasida donor akseptor bog'lanish hosil bo'ladi. Navbatdagi misolimiz is gazi misolida ko'ramiz. Demak, uglerodning elektron konfiguratsiyasini ko'rsak 2s2 2p2, kislorodning elektron konfiguratsiyasi 2s2 2p4 holatda bo'ladi. Bunda s elektronlar bog' hosil qilishda qatnashmaydi, bog' hosil qilishda qatnashadigan elektronlar esa p elektronlar hisoblanadi. Kislorodning ikkita tog' elektroni va uglerodning ikkita tog' elektronlari o'zaro kovalent bog' hosil qilishi bilan birgalikda kislorodning juft elektronlari uglerodning bo'sh orbitasiga ko'chib o'tishi, ya'ni qoplanishi natijasida donor akseptor bog' hosil bo'ladi. Ko'rib o'tishimiz mumkin. Bu yerda sariq qon tuzini donor akseptor bog'lanishini ko'ramiz. Bizda markaziy atom temir hisoblanadi. Temir atomi D elementlari va F elementlari har doim akseptor atomi hisoblanadi. Sababi ularning orbitasida bo'sh orbitallar ko'p bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bog' hosil qilish jarayonida kaliy bilan sian guruhi o'rtasida 4 ta kaliy bilan ion bog' hosil qilgan. Azotning ortib qolgan ikkita juft elektronlari temir atomidagi bo'sh yacheyka, bo'sh orbitallarga o'zaro donor akseptor bog'lanish hosil qiladi. Va shuni hisobidan donor akseptor bog'lanish kuzatiladi. Asosan p elementlar donor atom hisoblanadi, D va F elementlar esa va shuningdek vodorod kationi har doim akseptor atom hisoblanadi.